Assalomu alaykum, obunachilar. Yine xudo xohlasa Ittifoq mahallasidan qurdik. Aynalarimizni Aqua firma. Kelavering bana. Obunachilar ko'rib baho beraverasizlar ishlarimizga. Bu aynalarimiz 6000lik bo'ldi. 150'ga 150'lik ayna bular. Kvadrati 800 ming so'mman. Bu shotlandkilarni bile yuriydi. Bir yana oq, bir yana asosiy bo'ladi. Chekkalar ichida bo'ldi. Bu bonus hisobida bu yajimizga 320 ming so'm qo'shiladi. Bu yerda 5 ayna qurib berdik. Xudo xohlasa ko'rsatib beramiz aynalarni. Yine bu yerdan bir aynamizni qurdik. Cəmi 5 aynadan bu yerda. Bular ham shu kvadrat 800 ming so'mman. Garantiyasi 5 yil adon. Servis xizmatlari bor. Bir ishlatsa, asilsa, narsa, dallasa garantiya. Arka tarafdan oqlardan qurqibmiz. Oqi 700 ming so'mman kvadrat. Kelishib ishlab beraveramiz. Ham laminat eshiklarimizni ham qurib berdik insonlarga. Yine bu yerda laminat eshiklarimizni qurib berdik. 0.8lik material. Oq laminatdan o'tdik. Glansivit 4-5 shtapikli doimo shtapik bu yerda. Dabolari bilan ishlab berdik. Bularning kvadrati 1 million 100 ming so'mman. Ishlab beramiz. 0.8lik material, garantiya. Zamoklar ham 250 ming so'mlik zamok. Ko'rib ne aytaverasizlar, so'rashtirib ko'raverasizlar do'konda. Zamoklar ham garantiya. 4 quloq qo'yilgan. Beshigimizga kelsak 0.8likdan garantiyalar tuzatilgan. Dabollarga kelsak, dabollari 1 milliondan ishlab berdik bularni. Bu yerda 6 eshik qurib berdik. Ko'rsatib berasiz bir yandan. Evet. Yaşına onlarda kapılarını yaxşı, Xudoya şükür. Gap yok. Altı kapı kurdu. Ko'ngildagidan bo'ldimi qadamada? Ko'ngildagining bo'ldi va ish buyursa bo'ladi. Aldamaydi, vaqtida keladi. Ayna qurdi. Belni nima deb aytadilar? Ittifoqning navosi deb aytadilar belni. Men Lenin qismi Ha, dedilar. Lenin qismi. Lenin qismi va. Nurzaman ko'chasi. Yine gelip göreverasizlar. Ha, gelip Qurgan ko'raverasizlar. Şöyle qurib qo'ygan Yetti kapı ishimizni kurdu. kelib Xudoya şükür. Yomon emas Bundan bir kapılarına. 2 yil burun kuzatib berdik bir eshik. Shu eshigimiz qoladilar, keyin qaytadan yana buyurdilar. Ha, eshigimiz. yo'q, kapılara gap yo'q inang. Inang. Ko'rsatib Hey kelib. bundan. Kapılar ham yaxshi. Uni Inang. Ichida narsa bilan urilgan yine hamma yeri zo'r. Gap yo'q. 6-7 kapı kurdu. Yashnabekka rahmat. Ko'rsatib. Ota-onasiga rahmat. Endi usta bolalar yine. Qadamada qoladingizmi eshikni? Ko'ngildagidim, ko'ngildagidan Bizlardan ham zo'r. rozimisiz? Mingdan ming roziman. Ha, zo'r, hamma ishlarini omad buni. Yang, kapılarda gap yo'q. Ha. Ha. Bo'ladi. Ha. Esa bir payta bering bizga bir. Amin. Tinchlik salomatlik topqonlaring yaxshi kunlar to'ylara buyurgay Xudoyim. Ota-onang baxtiga sog' Yurtimiz tinch bo'lar. Allohu akbar. Yaxshi bo'ladi. Yaxshi bosh. Ay, молодец. Rahmat sana. Yaxshi. Rahmat. Sog' bo'ling.